Ja, prego. Basta, c'è gran cecchi. Ah, che cazzo. Bismillahirrahmanirrahim. Hani ketti. Ah, ma sale. Ah, basta già, va bre, già. Che? Ah, rimen tahmis. Rimen? Che? Rimen, boshim uraman. Hujjat yo'q. Rimen nima qilaman? Hujjat ham yo'q. Hujjat ham yo'q. Qayiga nima deysiz? Kam, qayidan. Eh, yoshsan da, o'g'inam, yoshsan da, qayidan. Qayidan qo'rqoq, quyon yuraklar qo'rqishiga qayiga javob, kam, qayiga javob. Bilasan, javob degan narsani hech narsa qila olmaydi. Nachalnik militsiya, tog'am bola. Nima bu qayishliklari? Sen mashinada yuraman. Qo'yam bittasini ko'tarib olib qo'yaman. Bo'lmaydi, menda qayiga nima qiladi? O sizga qarang, nega ham? Yana gel. Kan. Hadi. Assalomu alaykum, kapitan Xuramov. Assalomu alaykum. Hujjatlarni ko'rib qo'yilik. Hujjatlarni? Hujjatlarni to ko'rilik. Gavariyat. Buzoqni yugurgani somonxonagacha. Novotetiy divoya, dajido somonxonali dashli. Sani qandoq chaqarlar, mana bundoq chaqarlar. Sani qandoq chaqarlar, mana bundoq chaqarlar.